bir xondan jo'ragi oshiqona viloyati Faryab Ulusvaliya Belchirog qaryai Tavlamasdan shaxsan bu xondan Muhammad Nasim xonni farmoyishiga taqdim bo'ladi. Ulusvaliya Belchirog qaryai Islomoboddan Muhammad Nasim xonda nazdona sevgilisi Nazif Hajonda ham farmoyishi bor. Albatta bu xondanimizda Yasin xon ham eshitib xush bo'lsin, sog' bo'ling, sog'likda yashaylar. Gidiyor telefoning o'chib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Gidiyor telefoning o'chib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yaxshi qo'shiqlarda farmoyish berib eshitmoqchi bo'lsangizlar, Muhammad Nasim xonda WhatsApp raqamlarini faromush qilmanglar. 07 29 20 78 01. Yoki nokaslar bildimu, sabru sutamlar qildimu, telefoning qo'ldan oldimu, sevgilim senga ne bo'ldi? Aksingni ko'rarman kunda, men yig'lab beqaror munda, ko'zlarim qoldi telefonda, sevgilim senga ne bo'ldi? Gidiyor telefoning o'chib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Ko'rganim kelibdi seni, esimdan chiqmarsan tani, qazanga zor qilding meni, sevgilim senga ne bo'ldi? Yormagin sen meni yaqib, bir zang urgin fursat topib, yig'layman aksingga boqib, sevgilim senga ne bo'ldi? Gidiyor telefoning o'chib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Esimda sen shamu sahar, yeganim jonimga zahar, men kuyib yonib darbadar, sevgilim senga ne bo'ldi? Sensiz jismim tirik qolmas, nimaga hijroning kelmas, bu dardga qalbim chidolmas, sevgilim senga ne bo'ldi? Gidiyor telefoning o'chib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Men qalbingni incitdimmi, yo qaysi gap eshitdingmi, yoki ishqing unutdingmi, sevgilim senga ne bo'ldi? Buncha bo'lmagining zolim, bir zang urib so'ra holim, ko'zimdan ketmas jamoling, sevgilim senga ne bo'ldi? Gidiyor telefoning o'chib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Bilmayman bir gap bo'ldimu, yuraging mendan qoldimu, yoki boshqa ish bo'ldimi,
sevgilim senga ne bo'ldi? Yod qilgin Muhammad Nasimni, muncha ko'p javratma mani. Yaxshi ko'rding sen mani, sevgilim senga ne bo'ldi? Ketgan telefoning o'chib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi? Yig'layman esimga tushib, sevgilim senga ne bo'ldi?